assalomu alaykum azizlar bugun sizlar bilan doktor sabirov bugun sizlarga yangiligim bor bugundan boshlab xudo xohlasa birinchi tez tibbiy yordam haqida video roliklar chiqara boshlaymiz birinchi tezt tibbiy yordam nimaga kerak sababi bu hayot hayotda har qanday vaziyat bo'lishi mumkin shikastlanishlar qon ketish yurak to'xtab qolishi to'q urish va boshqa bir baxtsiz hodisalar bo'lishi mumkin shu paytda siz Ə, vras bo'lasizmi yoki boshqa bir kasb egasi bo'lasizmi shu vaqtda siz birinchi tez tibbiy yordamni ko'rsatsangiz bir hayotni bir odam hayotini saqlab qolgan bo'lasiz shuning uchun bizni videolarimizni kuzatishda davom eting unda bugungi birinchi seriyamiz yurak massaji haqida gaplashib o'tamiz qani bo'lmasa ketdik azizlar mavzuni boshlamasdan oldin sizlardan bitta iltimos har doimgidek bizga layke подписаться esdan chiqmasin yana aytishdan to'xtamaymiz sizni laykingiz like подписаться qilganingiz va поделиться qilganingiz bizga katta motivatsiya beradi keyingi videolarimizni ishlash uchun shuning uchun lake va подписатьсn ayamaysiz degan umiddaman unda boshladik yurakni massaj qilish usullari yurakni massaj qilish biron bir sababsiz yoki kasallik tufayli yurakni urishi va nafas olish to'xtab qolganda o'tkaziladi massajni ochiq va yopiq turlari mavjud bo'lib ko'pincha yurakni yopiq massaji qilinadi uning beshta qoidasi bor ochiq massaj faqat operatsiya paytida qilinadi endi yopiq massaj haqida ya'ni beshta qoida haqida gaplashib o'tamiz birinchi qoida bu bemorni qattiq pol yoki kushetkaga gorizontal holatda yotqiziladi ikkinchi qoidamiz massaj qiluvchining qo'li tosh sohasini pastki birdan uch qismini o'rta liniyasiga qo'yiladi uchinchi qoidamiz massaj bir kaftni ikkinchi kaft ustiga qo'yib tosh suyagi sohasida tirsak bo'limlarida qo'lni to'g'ri tutib ya'ni qo'lni e, bukmasdan bosim faqat kaftga tushadigan holda o'tkaziladi to'rtinchi qoidamiz bemorning ko'krak qafasini bosish vrach tanasining og'irligi hisobiga amalga oshiriladi ko'krak qafasini ko'krak yumurtqasi bosganda chuqurligi to'rt olti santimetrni tashkil etişi kerak yurakni massaj qilish kattalarda 2 qo'l va gavda bilan qilinadi bolalarda esa bu bir qo'l bilan chaqaloqlarda esa ikki barmoq uchida amalga oshiriladi beshinchi qoidamiz bu 1 marta ko'krak kafasını pastga bosish uzoqligi yarim sekundni bosishlar orasidagi vaqt esa yarim sekunddan bir sekundgacha tashkil qilishi kerak massaj tezligi kattalarda bir minutda oltmish martagacha yosh bolalarda yuz martadan kam bo'lmasligi lozim ko'krakka qo'lni bosish oralig'ida qo'lni ko'krakdan olinmaydi tirsak bukilmaydi to'g'ri tutiladi besh olti marta ko'krak qafasi bosganda bir marta o'pka nafas yuboriladi ya'ni nisbat beshga bir bo'ladi bunda besh marta yurak massaji qilinsa bir marta o'pkaga nafas yuboriladi massajni samarasi bemorni pulsi nafas olishi paydo bo'lishidan bilinadi massaj 25-30 minut davom ettilishi lozim har 2 minutda bir to'xtab yurak va nafas faoliyati tiklanganligi yoki tiklanmaganligini tekshirib turiladi azizlar bu ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni kuzatishda davom eting liyk like, подписаться esdan chiqmasin bizni birinchi test tibbiy yordam bo'yicha ikkinchi video roligimiz ya'ni ikkinchi seriyamiz sun'iy nafas oldirish usullari haqida bo'lib o'tadi bu videorolikni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz yetar xayr azizlar sog' salomat bo'ling